senga yangilik bo'lmagan bir gapni aytaman. Bilib qo'y, dunyo mo'jizalar mamlakati emas. Bu juda xavfli, beshafqat joy. Agar bir marta zaiflik qilsang, seni shunday kuch bilan uloqtirib yuboradiki, qaytib o'rningdan tura olmaysan. Sen ham, men ham, dunyodagi odamlar ham hayot bergan zarbaga chidolmaydi. Seni qanday kuch bilan urishgani muhim emas, qanday zarbaga dosh berib yo'lda davom eta olishing, bardoshli bo'lib to'xtab qolmasliging muhim. Hayotda faqat mana shunday g'olib bo'lishadi. Osmon mana qilgan xatolarim unut, yonimda qolmadi kimsa, yodimda qolgan bir gaplarini unutdim. Bu zamon biladi har bir og'ir o'tgan kunim, mana dardimga davosa qo'limga javob yagona panohim o'zing. Osmon mana qilgan xatolarim unut, yonimda qolmadi kimsa, yodimda qolgan bir gaplarini unutdim. Bu zamon biladi har bir og'ir o'tgan kunim, mana dardimga davosa qo'limga javob yagona panohim o'zing. Mani kuzatadi atrofim to'la nizar, hayotim qiziqmi hammaga, sabr ko'rsataman hali keladi gal, bizni kutardi zo'ri biz kutgandan ham. Yuradi umidim so'nmasa, ne dunyoga kelganim unutmasam, harakatlantirmaydi qadam toki onam istagan barini olib bermasam. Orzu qafas joy-joyiga qo'y, erishamiz bariga yetadi bu yet, o'ylab kes tez ketma bu yo'l oxiri, yomon oxirida yo'l yo'q. Osmonim qora bulutga to'lmasin, unutsa ham inson osmon unutmasin. Bu shaharda topilmas munosib narsa, hammasi soxta, hammada maska. Birman nolli ma'lumotli, kutmadim ijodim ketidan bo'li. Arzimni bil, osmon yetkaz uni qalb istagi deb ijoddaman, toki bu gapda dard to'lamasdir balki. Har bir qator tushunib ketiladi baraki, kundan kunga kemayib boradi tarkibim, yildan yilga o'zgaradi odamlar tanigan. Osmon mana qilgan xatolarim unut, yonimda qolmadi kimsa, yodimda qolgan bir gaplarini unutdim. Bu zamon biladi har bir og'ir o'tgan kunim, mana dardimga davosa bo'limga javob yagona panohim o'zing. Osmon mana qilgan xatolarim unut, yonimda qolmadi kimsa, yodimda qolgan bir gaplarini unutdim. Bu zamon biladi har bir og'ir o'tgan kunim, mana dardimga davosa bo'limga javob yagona panohim o'zing. Agar nimaga loyiq ekanligingni bilsang, shunga munosib bo'l. Ammo zarbalarga dosh berishni ham o'rgan. Barmog'ing bilan kimnidir ko'rsatib, menga yomonlik qilgani uchun shunday bo'ldi deb birovni ayblayverma. Bu zaiflarning ishi, lekin sen zaif emassan. Bunday bo'lishing ham mumkin emas.